Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganligiga 31 yil to'lishi munosabati bilan Nukus garnizoni Ma'naviyat va ma'rifat markazida Muqaddas tir vatan bayrog'i nomli madaniy-ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Unda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi, Nukus harbiy prokuraturasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahar Ma'naviyat va ma'rifat bo'limi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, harbiy xizmatchilar hamda o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. Tantanali tadbir O'zbekiston Respublikasi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalarini ijro etish bilan boshlandi. Nukus harbiy prokurori Adliya polkovniki Shuhrat Zoirov tadbirni ochib berarkan, davlat bayrog'ining muhim ahamiyatiga moliy jihatlari, huquqiy asoslari haqida yig'ilganlarga so'zlab berdi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun 1991 yil 18 noyabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining navbatdan tashqari o'tkazilgan 7 sessiyasida qabul qilingan bo'lib, davlatning eng muhim timsoli sanaladi. Tadbirda ishtirok etgan ma'ruzachilar davlat bayrog'idagi oy va yulduzlar hamda ranglar haqida to'xtalib o'tarkan, moviy rang musaffo osmon, tinchlik va osoyishtalik ramzi ekanini, buyuk sarkarda Amir Temurning davlat bayrog'i ham moviy rangda bo'lganini va bir tog' ostida 27 davlatni birlashtirganini alohida e'tirof etishdi. Nukus shahridagi prezident maktabi hamda Ibrahim Yusupov nomidagi ixtisoslashtirilgan ijod maktabi o'quvchilarining O'zbekiston bayrog'i tarannum etilgan she'riy chiqishlari, O'zbekiston davlat filarmoniyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'linmasi xonandalari, Ayqulosh yulduzlari ashula va raqs ansambli hamda Nukus garnizoni Ma'naviyat va ma'rifat markazi harbiy orkestri jamoasi tomonidan ona yurt, istiqlol, tinchlik va osoyishtalikni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar davlat bayrog'i ulug'langan tadbirning jo'shqin kayfiyatda o'tishini ta'minladi. O'zbekiston Badiiy akademiyasi tasarrufidagi Qoraqalpog'iston Respublikasi ixtisoslashtirilgan san'at maktabi ijodkor yoshlarning O'zbekiston bayrog'i tasvirlari tushirilgan kompozitsion ishlari ishtirokchilarga havola etildi. O'zbekiston Respublikasining bayrog'i qabul etilgan bayram nishonlamoqdamiz. Бұл байрам көтерінкі рухта болып атыр. Енді бұл байрағымыз мемлекетіміздің қандай да бір көрінбеген жерлерін көрсету үшін байрағымыз мемлекетімізді шетелдерге таныту үшін бір нышан болып есептеледі. Байрағымыз қабыл етілгенлігі мінәсібетіменен бәрше Өзбекстан һәмде Қарақалпақстан жасларын байрам менен құттықлап қаламын. Tadbirdan so'ng 600 dan ortiq harbiylar va o'quvchi yoshlar harbiy okrug qo'mondonligi tashabbusi bilan tashkil etilgan Sog'lom hayot uchun 5000 qadam piyoda yurish aksiyasida qatnashdi. Sog'lom turmush tarzini odat qilishga targ'ib etgan aksiyada harbiylar va yoshlar 31 yoshni qarshi olayotgan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini mag'rur ko'targancha harbiy orkestr sadolari ostida olib o'tishdi. Mustaqilligimiz timsoli bayrog'imiz o'zida butun O'zbekiston xalqining asriy orzu istaklari, g'ayrati va shijoatini, xalqimizga xos mehmondo'stlikni mujassam etgan. Shu boisdan ham bayrog'imiz qabul qilingan sana har yili yurtimiz bo'ylab ko'tarinki ruhda munosib tarzda nishonlanib kelinadi. 18 noyabr yurtimiz bo'ylab katta tantanali tarzda keng nishonlanadi. Shodiyona kun Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan tuman tibbiyot kollejining faollar zalida ham bayramona tarzda keng nishonlandi. Bayram tadbirida tuman hokimi o'rinbosari, 20-son maktab direktor o'rinbosari, To'rtko'l noma gazetasi muharriri, Respublika Ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'limi rahbari va tegishli tashkilot rahbarlari bilan birgalikda tuman madaniyat bo'limining xushovoz xonandalari-yu tuman tibbiyot kollejining o'quvchi va o'qituvchilari ishtirok etishdi. Kechaning ochilish qismida O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining madhiyasi yangradi. Madhiya yakuniga yetgandan so'ng tadbirni tuman hokimi o'rinbosari bayramona tabrik nutqi bilan davom ettirdi. Keyinchalik boshqa soha vakillari ham so'zga chiqib, o'zining bayram tabrigiga atalgan iliq fikrlarini va bayram tabrigini bildirib, barchani muborak kun, ya'ni O'zbekiston Respublikasining bayrog'i qabul qilingan kun bilan chin dildan tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganligining 31 yilligi butun respublikamiz bo'ylab nishonlanmoqda. Albatta, bayroqning
kabul qilingan kuniga 31 yil to'lganligi munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlarimizda bu yoshlarimizning vatanga bo'lgan muhabbati, o'tmishga bo'lgan ularning nigohi va o'z navbatda kelajakka bo'lgan ishonchining muqaddas ramzi hisoblangan bayroqqa bo'lgan e'tibor, bayroqning tarixi, nima uchun bayroqni hurmat qilinishi, nima uchun davlat ramzlari ichida bayroqning birinchi navbatda qabul qilinganligi haqida keng tarzda tushunchalar berildi. Albatta, asllar osha, davrlar osha, ajdodlarimiz orzu qilgan mustaqilligimizning 31 yillik munosabati bilan o'z navbatda qabul qilingan bayrog'imiz ham mana bu yil 31 yoshga to'ldi. Albatta bu biz uchun katta sharaf. Bayrog'imiz bu faxrimiz, bayrog'imiz bu g'ururimiz, ajdodlarimiz orzu qilgan mangu bayrog'imiz o'z navbatda butun dunyo sahnalarida, dunyo arenalarida mangu qilplay versin. Bayrog'imiz g'ururimiz, iftixorimiz degan so'z har bir insonning, O'zbekiston fuqarosining qalbida jumbushga keltiruvchi da'vat bo'lib qolaversin. Men bugun mana shu munosabat bilan bo'lgan tadbirda o'qigan she'rimni aziz teletomoshabinlarga tuhfa etmoqchiman. Men senga termulib tolgim xayolga. O'sha tanish chehra va o'sha viqor seni ko'rganimda birdan ko'nglimga yopirilib keladi ming yillik iqror birdan ko'z oldimdan o'tadi nogoh ajdodlarim chekib o'tgan zahmatlar ko'ksiga tutashib va bo'lib panoh seni ko'rganiga guvoh jangohlar sen esa mag'rursan mag'rursan biram gar ham yuqtirmaysan mehringni bo'lib chiroying ko'zga nur nafis va ko'kam qani kiyib olsam ko'ylaklar qilib ammo sen balandda hamon purmano hilpirab tinchlikka qasida bo'lding mo'g'ullarga bermay Najmiddin Kubro qo'llarida ushlab qilgan jon taslim mana shunday tabrikona iliq fikrlar o'z yakuniga yetar ekan tadbirga ko'tarinki ruh bag'ishlash uchun yosh o'g'il qizlar tomonidan ajoyib she'rlar aytib o'tildi va tuman madaniyat bo'limi tomonidan tashrif buyurgan xonandalar kuy qo'shiqlar ijro etib barchaga a'lo kayfiyat bag'ishladi Tashkillashtirilgan tadbir barchaga unutilmas onlarni hadya etdi. Hattoki buni kechada ishtirok etganlarning yuz ko'zidan va samimiy tabassumidan ham bilish mumkin. O'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan o'tgan 9 oyda amalga oshirilgan ishlar haqida mazkur uyushma axborot xizmati rahbari Jamshid Shermetov brifingida. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Bugungi brifing o'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan o'tgan 9 oyda amalga oshirilgan ishlar tahliliga bog'lanadi. 2022 yilning 9 oyida uyushma tarkibidagi korxonalar tomonidan jami 8 trillion 679 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan o'sish 109% ni tashkil etdi. Jumladan 22.6 million kvadrat metr qurilish oynasi, 30 million kvadrat metr gipsokarton, 7.14 million tonna sement, 110 ming tonna quruq qurilish aralashmalari, 1.7 million tonna aboy, 133 ming tonna gips kabi qurilish materiallari ishlab chiqarildi. Shuningdek, pardozbob, keramik plitka, santexnika keramika mahsulotlari, keramogranit, bazalt armaturasi, gul qog'oz ishlab chiqarish o'zlashtirildi. 2022 yil investitsiya dasturi doirasida o'z sanoat qurilish materiallari uyushmasi bo'yicha xorijiy investitsiyalar va kreditlar ishtirokida umumiy qiymati 495.7 million dollar bo'lgan 21 ta loyihalarga 172.7 million dollarlik investitsiyalarni o'zlashtirish belgilangan. Ushbu loyihalarni moliyalashtirishga 80.16 million dollar tashabbuskor mablag'lari, 87.1 million dollar xorijiy investitsiyalar va kreditlar yo'naltiriladi. Xususan joriy yil yakuni bo'yicha qiymati 38.3 million dollarlik 12 ta loyihani ishga tushirish va mingdan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish ko'zda tutilgan. Joriy yilning 9 oyligida 25 ta investitsiya loyihalari bo'yicha jami 137.9 million dollar miqdoridagi xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Hududlarning sanoat salohiyatini rivojlantirish dasturlari doirasida dastlabki ro'yxatga asosan 2022 yilning 9 oyida 850 ta loyiha bo'yicha 12 trillion
480 milyard somlik mablag'lar va yoki rejaga nisbatan 109% o'zlashtirilgan. 2022-yilning 9 oyligida qurilish materiallari sanoat sohasi bo'yicha jami 396.5 million dollar miqdorda eksportni amalga oshirish prognozi belgilangan. Joriy yilning o'tgan davrida esa 452.6 million dollar miqdorda eksport amalga oshirilib, belgilangan reja 114.1% ga bajarildi va o'sish o'tgan yilning shu davriga nisbatan 1.5 barobarga ta'minlandi. Joriy yilning o'tgan davrida qurilish materiallari eksport geografiyasi an'anaviy hisoblangan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistondan tashqari Ozarbayjon, Turkiya, Fiji, Kanada, Ruminiya, Ozarbayjon kabi davlatlarga kengaytirildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi brifing orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat darajasiga ko'tarildi. Bugun barcha davlat idoralari faoliyatida aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatdan mutlaqo yangi tizim yaratildi. Joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak shubhasiz kutilgan natijalarni bermoqda. Bugungi kunda aholini rozi qilish, ular tomonidan qilingan murojaatlarni hal etish dolzarb vazifalardan biri sanaladi. Xalqni rozi qilish borasida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ham qator ishlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha tuman hokimi Rustam Shamratov sektor rahbarlari, tegishli tashkilot vakillari bilan birgalikda aholini muammolarini tinglash va yordamga muhtoj insonlarga qo'ldan kelgancha yordam berish maqsadida sayyor qabul o'tkazildi. Unda 80 nafarga yaqin fuqarolar ishtirok etib, o'z murojaatlarini aytib o'tishdi. Fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatlar asosan sog'lig'ini tiklash maqsadida dori-darmon, davolanish uchun moddiy yordam, kommunal xizmatlari bo'yicha uy-joy bilan ta'minlash yoki uy-joyni ta'mirlash, moddiy yordam, yer kredit hamda boshqa shaxsiy masalalar bo'lib, tuman hokimi Rustam Shomratov ushbu murojaatlarni tinglab, tegishli soha vakillariga qo'ldan kelgancha yordam berishlarini va masalaga yechim topib, fuqarolarga murojaatlarni ijobiy tomonga hal qilinishini ta'kidlab o'tdi. Darhaqiqat, xalq bilan muloqot, ularning dardu tashvishi bilan yashash eng asosiy maqsad bo'lib, uning ro'yobi yurtimiz ravnaqiga, uning yanada gullab yashnashiga, fuqarolarning tinch, osuda, farovon hayot kechirishlarini ta'minlashga xizmat qilib kelayotganligi bilan ahamiyatlidir. Sapura Salayeva, Fayzulla Berganov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Ma'lumki, mamlakatimizdagi davlat organlari va tashkilotlari, ayniqsa ularning quyi bo'g'inlarida malakali va sifatli yuridik xizmatni ko'rsatish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 29 iyun kungi davlat organlari va tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatishni faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 5168 sonli qaror qabul qilindi. Ushbu qarorning 4-chi ilovasi bilan yuridik xizmat ko'rsatish markazlari to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Mazkur nizomga ko'ra quyidagilar markazlarning asosiy vazifalari etib belgilandi. Jumladan, yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilotlarning faoliyatini huquqiy jihatdan ta'minlash, yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilotlarga sifatli va malakali yuridik yordam ko'rsatish, yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilotlar xodimlarining huquqiy savodxonligi va huquqiy madaniyatlarini oshirish, yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilotlarning mulkiy hamda boshqa huquq va qonuniy manfaatlarini o'z vaqtida har tomonlama samarali himoya qilish, davlat organlari va tashkilotlar tomonidan qabul qilinayotgan hujjatlarning loyihalaridagi korrupsiyaviy omillarni bartaraf etish. Ushbu qaror bilan 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab quyidagi 12 ta tashkilotga yuridik xizmat ko'rsatish belgilandi. Jumladan, tuman moliya bo'limi, xalq ta'limi bo'limi, maktabgacha ta'lim bo'limi, madaniyat bo'limi, tibbiyot birlashmasi, sanitariya va epidemiologik osoyishtalikni saqlash va jamoat salomatligi bo'limi, davlat o'rmon xo'jaligi, budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, obodonlashtirish boshqarmasi, tuman irrigatsiya bo'limi va qurilish bo'limi, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limlari. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 18 mart kuniga yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatini yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 173 sonli qarori qabul qilingan edi. Ushbu qarorga ko'ra 2022 yil 1 avgustdan boshlab bosqichma-bosqich markazlar tomonidan respublikaning barcha tuman va shaharlari kabi tumanimizda ham yuridik xizmat bilan ta'minlanmagan 10 ta davlat organi va tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatish belgilandi. Jumladan ularga mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, qishloq xo'jaligi bo'limi, turizm va madaniyat meroslari bo'limi, sportni rivojlantirish bo'limi, oila va xotin-qizlar bo'limi, Davlat soliq inspeksiyasi, aholi bandligiga ko'maklashish markazi, Davlat umumiy o'rta ta'lim maktablari, Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari va Davlat
ko'p tarmoqli markaziy va oilaviy poliklinikalar. Ta'kidlab o'tish joizki, To'rtko'l tuman yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan o'tgan davr mobaynida yuridik xizmat ko'rsatadigan tashkilotlar tomonidan yuridik tusga ega hujjatlarning 14536 ta hujjat loyihalari huquqiy ekspertizadan o'tkazildi. Natijada tashkilotlar tomonidan tayyorlangan 14310 ta hujjatga yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan ijobiy xulosalar berildi. Shu bilan bir qatorda markaz tomonidan 276 ta yuridik tusga ega ichki idoraviy hujjatlar amaldagi qonunchilikka nomuvofiq bo'lgani uchun ularga salbiy xulosalar berildi. Va shu qatorda 308 ta hujjatlarni amaldagi qonunchilikka muvofiqlashtirish bo'yicha yuridik xizmat ko'rsatilgan tashkilotlarga rad javoblari berildi. Shu bilan bir qatorda 82 ta ommaviy axborot vositalari, 194 ta og'zaki va 102 ta axborot texnologiyalarini qo'llash tizimi orqali yuridik xizmat ko'rsatilgan tashkilotlarga To'rtko'l tuman yuridik xizmat ko'rsatish markazi tomonidan huquqiy targ'ibotlar o'tkazildi. Bundan tashqari markaz xodimlari tomonidan yuridik xizmat ko'rsatilgan tashkilotlar xodimlarining huquqiy bilimlarini oshirish, tadbirlarni tashkil etish to'g'risida 14 ta takliflar kiritildi hamda ushbu tadbirlarning o'tkazilishida ishtirok etildi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, o'tgan davr mobaynida markaz xodimlari tomonidan xizmat ko'rsatilayotgan davlat organlari va tashkilotlarda huquqni qo'llash amaliyoti bo'yicha 4 ta yo'nalishni o'rganish o'tkazildi va adliya bo'limiga 4 ta xabarnomalar kiritildi. Shu asnoda tuman adliya bo'limi tomonidan xizmat ko'rsatayotgan tashkilotlarga 80 ta huquqiy ta'sir choralari qo'llanildi. Aytib o'tadigan bo'lsak, adliya bo'limi tomonidan 7 ta taqdimnoma, 1 ta ogohnoma hamda sudlarga 69 ta da'vo ishlari kiritildi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida o'tkazilgan o'rganish natijasi bo'yicha 3 ta holat yuzasidan ma'muriy taklif qilindi, 1 ta holatda intizomiy javobgarlik qo'llanildi va 1 ta holat bo'yicha hayfsan jazolari e'lon qilindi. Shuningdek, 3 ta holatda esa mas'ullarga ma'muriy javobgarlik qo'llanildi. Bundan tashqari ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida adliya bo'limi tomonidan 571.918.585 so'm pul mablag'lari xodimlarga qayta undirilib berildi. E'tiboringiz uchun rahmat. To'rtko'l tumanida xalqaro bag'ri kenglik kuni munosabati bilan barcha umumta'lim maktablari va akademik litseylarda biz bir mamlakatda yashayotgan yagona xalqmiz shiorida qator ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Jamiyatimizda do'stlik va bag'ri kenglik muhitini mustahkamlash, yoshlarni vatanga muhabbat va sadoqat, milliy va umuminsoniy qadriyatlarni hurmat qilish ruhida tarbiyalash maqsadida 19 noyabr kuni To'rtko'l pedagogika kollejida xalqaro bag'ri kenglik kuni munosabati bilan biz bir mamlakatda yashayotgan yagona xalqmiz shiori orasida tadbir o'tkazildi. Tadbirda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev, tuman bosh imom xatibi Do'stnazar Qilichev ishtirok etishdi va talabalar tomonidan millatlararo totuvlik, tinchlik va osoyishtalikni tarannum etuvchi she'rlar va turli millatlarning raqslari ijro etildi. Bag'ri kenglik haftaligi doirasida tashkil etiladigan tadbirlar aholi, ayniqsa yosh avlodni yurtimizda yashab turgan turli millat va elat vakillarining tili, madaniyati, an'analari va urf-odatlarini saqlash hamda rivojlantirishga mamlakatimiz taraqqiyotga o'z hissasini qo'shishiga, jamiyatda ko'p millatli katta oila tuyg'usini, millatlararo totuvlik hamda diniy bag'ri kenglikni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Munira Qurolbayeva, Fayzulla Alaberganov, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi 18-chi yong'in qutqaruv qismi 3-chi navbatchi smena shaxsiy tarkibi bilan 2022 yilning 17 noyabr kuni favqulodda vaziyatlarni oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy komissiyasining 2022 yil 15 noyabrdan 15 dekabr kunlari oralig'ida yong'in xavfsizligi oyligini tashkil etish maqsadida 29 sonli maktabda yong'in qutqaruv asbob-anjomlarini namoyishi bo'lib o'tdi. Namoyishda 9-chi, 10-chi, 11-chi sinflardan 200 ga yaqin o'quvchi va o'qituvchilar qatnashdi. Namoyishni o'tkazishdan maqsad yoshlarni yong'in qutqaruv kasbiga qiziqtirish va yong'in o'chirish texnikalari, taktik texnik xususiyatlarini tushuntirishdan iborat bo'ldi. To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan 2022 yil 15 noyabrdan 15 dekabrgacha bo'lgan oralig'ida yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilishi munosabati bilan To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 29 sonli maktabda yong'in xavfsizligi bo'yicha o'quvchilarga keng qamrovli tushuntirish ishlari va amaliy taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Amaliy taktik o'quv mashg'ulotlaridan o'tkazilishdan maqsad yong'inlar, favqulodda holatlar va is gazidan zaharlanishning oldini olish bo'yicha
keng tushuntirish ishlarini olib borish. Yig'ilish davomida qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, yong'inlarda to'g'ri harakatlanish hamda ularni kelib chiqish sabablari to'g'risida yoshlarga tushuntirish ishlari olib borildi va yoshlarni qiziqtirgan savollarga to'liq javob berildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.